tinglovchilar, men Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot universiteti patologik anatomiya kafedrasi mudiri Sanoiy Baxtiyor Abdurasulovich bo'laman. Bugun siz bilan seksion biopsiya kursi haqida qisqacha ma'ruzamiz bor, shuni sizlarga eshittirmoqchi edim. Xo'sh, seksion biopsiya kursi bu o'zi nima, nimani o'rganadi degan savol tug'iladi. Demak, birinchi navbatda seksion biopsiya kursi bu patologa anatomik diagnoz qo'yish, patogistologik diagnoz qo'yish va bemor o'lgandan keyin uning autopsiyasini muhokamasi haqidagi fan bo'lib hisoblanadi. Bu asosan ko'pincha mana klinik ordinatorlar, magistrlar uchun juda kerakli. Umuman olganda umumiy staji 5 yilgacha bo'lgan va undan keyingi stajga ega bo'lgan vrach xodimlar uchun ham juda zarur va shart bo'lib hisoblanadi. Buni bilishimiz hammamizni burchimiz deb bilaman. Demak, seksion biopsiya kursi nimani o'rganadi degan savolga javob beradigan bo'lsak, marhamat, mana talabalarimiz, demak, mamlakatimizda birinchi navbatda mamlakatimizdagi patologiya anatomiy xizmat haqida tushunchaga ega bo'lishlari kerak bo'ladi. Patologiya anatomiy xizmat, u vazifalari, u nima ishlarni qiladi, qanaqa buyruqlarimiz bor patologiya anatomiy xizmat bo'yicha va o'kazolar. Undan keyin, demak, o'sha patologiya anatomni vazifalari haqida tushuncha olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha mutaxassis patologiya anatom mutaxassisi nima ishlarini qiladi, qanaqa vazifalari bor, u nimalardan iborat. Mana shular haqida biz siz bilan qisqacha gaplashib o'tamiz. Demak, biz mana patologik anatomiyaning usullari bor. Patologik anatomiya usullari bu asosan ikkita usuldan iborat bo'lib hisoblanadi. Bu, demak, autopsiya va biopsiya usuli bo'lib hisoblanadi. Nima degani autopsiya usuli? Autopsiya usuli, demak, bu autopsiya degani o'z ko'zim bilan ko'raman degan ma'noni bildiradi. Ya'ni o'sha o'lgan bemorni klinikaga tushib o'lgan bemorni murdasini yorish jarayoni bu autopsiya deyiladi. Ya'ni o'z ko'zim bilan ichki a'zolarda ketayotgan jarayonlarni ko'rish degan ma'noni bildiradi. Biopsiya usuli nima degani? Biopsiya esa, demak, o'sha tirik organizmning yoki bo'lmasa bemorning tirikligida bemordan olinadigan barcha to'qimalarni tekshirish bu biopsiya usuli deb aytiladi. Biopsiya, demak, o'sha bemorning tirikligida undan olinadigan qanaqangi a'zo bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqangi to'qima bo'lishidan qat'iy nazar shu a'zo to'qimani olib tekshirish usuli bu biopsiya usuli deyiladi va insonda uchraydigan kasalliklarni ilmiy tajriba usulida vujudga keltirish va yana bir ta usulimiz bor. Bu bizni ilmiy tajriba usuli, o'sha o'lgan bemorlarda bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa eksperiment natijasida bo'lishi mumkin. Mana o'sha eksperimental tajribaviy yoki bo'lmasa o'lgan bemorlardagi o'sha patologik o'zgarishlarni o'rganish natijasida ham ba'zi bir yangiliklar yoki ba'zi bir ilmiy izlanishlar, ilmiy yangiliklar kashf etiladi. Autopsiya so'z haqida tushunchani oldik. Demak, autopsiya nima? Yunoncha mana autopsiya o'z ko'zim bilan ko'raman degan ma'noni anglatadi va kasallikdan, aynan kasallikdan o'lgan bemorlarni murdasini yorish bu autopsiya. Shu yerda yana bir o'rin to'xtalib o'tishimiz lozim deb bilaman. Autopsiya aynan patologiya anatom qaysi o'lgan bemorlarni autopsiya qilishi mumkin. Chunki o'lim har xil bo'lishi mumkin. Mana travma natijasida o'lim bo'lishi mumkin, elektrotravmadan o'lim bo'lishi mumkin, ko'chadagi o'lim bo'lishi mumkin, uydagi o'lim bo'lishi mumkin, cho'kib suvda cho'kib o'lishdan o'lim bo'lishi mumkin, o'ziga mana olov berib o'lish, kuyishlardan o'lish o'limlar bo'lishi mumkin, avtoavariya, bulardan ham o'limlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa qanaqadir bir yuqori obyektlardan yiqilib o'lish, bular ham hammasi o'limga kiradi. Yuqorida men aytib o'tgan holatlarni patologiya anatom autopsiyasini o'tkazmaydi, chunki bular demak o'sha
sud tibbiy ekspertlari bu ishlarni amalga oshiradi. Bu yerda zo'raki o'limga gumon bo'ladigan joylari bor. Shuning uchun ham bu zo'raki o'limdan bo'lganmi yoki o'zi o'limini topganmi, bu savolga sud tibbiy eksperti tergovchilar bilan birgalikda bu savollarga javob beradi. Shuning uchun patologi anatom bu holatda, mana shu yuqoridagi holatlarda o'lgan bemorlarni murdasini yorib ko'rmaydi. Patologi anatom faqatgina kasalxonada kasallik bilan kelgan bemorlarni va o'sha qaysidir bir sababga ko'ra o'lgan bemorlarni murdasini yorish bilan shug'ullanadi va sud tibbiy ekspert bilan patologi anatomning orasidagi farqi mana shunda bo'lib hisoblanadi. Demak, biopsiya haqida ham qisqacha to'xtalib o'tdik. Demak, bu biopsiya kasalliklarning bemorlarning tirikligida to'qima va hujayralar yoki to'qima va bo'lakchalarni mikroskop ostida o'rganish bilan baho beriladi yoki bo'lmasa tashxis qo'yiladi. Bu biopsiya usuli deyiladi. Yana birta mana shu kasalliklar, asorat, o'limni gapirishdan oldin biz tushunishimiz kerak bo'ladi. Kasallik bu nima? Kasallik deb nimaga aytiladi va qachon bu kasalliklar yuzaga keladi? Xo'sh, kasallik bu organizmning ichki va tashqi muhiti o'zgarganda sifat jihatdan yangi holatga o'tib yashashini biz kasallik deymiz. Kasallikga uchragan organizm, kasallikka uchragan organ yoki hujayralarda hech qachon bir vaqtning o'zida yoki birdaniga o'lim kuzatilmaydi. Albatta, u yashashda davom etadi. O'sha organizm bo'lsin, organ, hujayra bo'lsin, yashashda davom etadi. Shuning uchun ham kasallik vujudga kelgandan keyin organizmdagi organ, to'qima, hujayralar umuman olganda butun bir organizmimiz o'sha kasallik holatiga moslashib yashashda davom etaveradi. Buni biz kasallik deb aytamiz va bu kasalliklar juda turli xil bo'ladi. Bu mana xalqaro kasalliklar tasnifi 10-chi, demak o'sha ko'rovda barcha kasalliklar o'sha yerda mujassamlashtirilgan. Kasallikning asoratlari nima? Kasallikning asoratlari deganda biz nimani tushunishimiz kerak va biz nimani tushunamiz? Demak, kasallikning asoratlari deganda biz kasallikning rivojlanib borishi davrlarida patologik jarayonning og'irlashuvi hamda ikkilamchi o'zgarishlarning rivojlanishi kasallikning asoratlari deyiladi. Undan keyin kasallikning oqibatlari. Kasallikning oqibati demak bu kasallikka xos patologik jarayon rivojlangan a'zo yoki to'qimalarda vaqt o'tishi bilan vujudga keladigan patomorfologik o'zgarishlar kasallikning oqibatlari deb aytiladi. Tashxis nima? Tashxis yoki diagnoz nima? Bu juda muhim bo'lib hisoblanadi. Ya'ni o'sha vrachlik ishida, vrachlik kasbida diagnoz qo'yish, tashxis qo'yish bu juda muhim bo'lib hisoblanadi. Tashxis bu nima? Diagnoz, ya'ni bu vrach tomonidan qo'yiladigan kasalliklarning xalqaro tasnifida keltirilgan atamalardan iborat bo'lib, tekshiriluvchining sog'ligi, mavjud kasalligi yoki o'lim sababi haqidagi tibbiy xulosadir yoki xulosa berishi kerak bo'ladi. Kasallik demak, tashxis deganda shunday tashxis qo'yilishi kerakki, o'sha davolovchi vrach bo'ladimi yoki xirurg bo'ladimi yoki boshqa qanaqa mutaxassis bo'lishidan qat'iy nazar u shunday tashxis qo'yishi kerakki, uning tashxisi barcha uchun tushunarli bo'lishi kerak bo'lib hisoblanadi. Endi tibbiyotda 4 xil tashxis tafovut qilinadi. 4 xil tashxis tibbiyotda tafovut qilinadi. Birinchisi bu klinik tashxis, qaysiki mana vrachlarimiz, klinitsist vrachlarimiz qo'yadigan tashxislar. Ikkinchisi patologa anatomik tashxis. Uchinchisi sud tibbiy tashxis va 4-uchinchisi epidemiologik tashxis bo'lib hisoblanadi. Endi bularning bir-biridan farqi nimada degan savol bo'ladigan bo'lsa, demak, klinik tashxis bemorning hayotligida qo'yiladigan tashxis bo'lib hisoblanadi. Patologa anatomik tashxisni esa doim patologa anatom mutaxassislar autopsiya jarayonini o'tkargandan keyin qo'yadi. Sud tibbiy tashxisini esa sud tibbiy ekspertlar o'sha murdani yorib ko'rgandan keyin xulosaga kelishadi. Epidemiologik tashxis ham uchrab turadi. Mana yaqin orada o'zimizda ham uchrab turdi. Mana COVID-19 natijasida pandemiya, epidemiya, keyinchalik pandemiya tusini olgan o'sha ba'zi bir virusli kasalliklarni biz epidemiologik tashxis deb yuritamiz va shunda epidemiologik tashxislar qo'yib boriladi.
Asosiy kasallik, asosiy kasallikning asorati, fon kasalligi, qo'shimcha kasallik va kombinirlangan asosiy kasallik. Bular nima? Bular demak tashxis qo'yilayotganda tashxisni mana shunday ketma-ketlikda to'ldirish shart va zarur bo'lib hisoblanadi. Kasallik tarixini ochgandan keyin kasallik tarixini birinchi varag'ida aynan mana shu so'zlar keltirilgan. Birinchi bo'lib o'sha klinitsist vrach bo'ladimi yoki bo'lmasa patologa anatom o'zini murdani yorish bayonnomasida yoki sud tibbiy ekspert ham o'zining o'sha murdani yorish bayonnomasida to'ldiriladigan joyi hammamiz barchamiz mana shu punktlarni birin ketin to'ldirishimiz shart va zarur bo'ladi. Ya'ni asosiy kasallik, undan keyin asosiy kasallikning asorati, ya'ni nimaga olib kelganligi, undan keyin agar bemorda fon kasalligi bo'ladigan bo'lsa, unda fon kasalligi, qo'shimcha kasallik bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha kasallik yoki bo'lmasa kombinirlangan asosiy kasallik. Hamma vaqtdan asosiy kasallik bitta nazologik birlik bo'lavermaydi. Ba'zi bir holatlarda asosiy kasallik sifatida ikkita bir vaqtning o'zida nazologik birlik kelishi mumkin. Mana shu holatlarni biz kombinirlangan asosiy kasallik deyishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, mana marhamat, bular haqida birin-ketin tavsif beramiz. Asosiy kasallik bu o'zi yoki asoratlari orqali o'limga sabab bo'lgan nazologik birlik bo'lib hisoblanadi. Asosiy kasallikning asoratlari esa, demak, asosiy kasallik bilan patogenetik yoki bevosita o'lim sababi bo'lib hisoblanadigan patologik jarayonda biz asosiy kasallikning asoratlari deyishimiz mumkin bo'ladi. Fon kasalliklari deb qachon aytamiz? Fon kasalliklari, demak, bu asosiy kasallikning etiologiyasiga bog'liq bo'lmasa-da, asosiy kasallikning paydo bo'lishi va rivojlanishida muhim ahamiyatga ega kasallik bu fon kasallik bo'lib hisoblanadi. Undan keyin yo'ldosh yoki qo'shimcha kasalliklar, bular asosiy kasallik va uning asoratlari bilan etiologik va patogenetik bog'liq emas, uning kechishiga ta'sir ko'rsatmaydigan va o'limiga olib kelmaydigan nazologik birliklarni biz yo'ldosh yoki qo'shimcha kasalliklarga kiritishimiz mumkin bo'lardi va bular haqida birma-bir bularga misollar bizga keltiramiz. Mana to'g'ri va noto'g'ri qo'yilgan diagnoz misol tariqasida keltirilyapti. Demak, mana qanday qo'yilgan, qarang. Noto'g'ri qo'yilgan diagnoz: asosiy kasallik o'pka arteriyasi tromboemboliyasi deb qo'yilyapti. Fon kasalligi esa o'tkir miokard infarkti, asosiy kasallikning asorati sifatida o'pka va bosh miya shishi kelyapti. Albatta, bu yerda nazologik birlik yoki diagnoz tuzishdagi o'sha ketma-ketligi noto'g'ri qo'yilgan va noto'g'ri diagnoz deb hisoblanadi. Asosiy kasallik deganda biz aytdik, nazologik birlik bo'lishi kerak dedik. Endi o'pka arteriyasi tromboemboliyasi bu nazologik birlik bo'la olmaydi. Bu qaysidir bir asosiy kasallikning asorati sifatida doim keladi. Shuning uchun ham buning joyi asosiy kasallikda emas, buning joyi boshqa. Fon kasallik sifatida kelyapti o'tkir miokard infarkt. Endi miokard infarkt, agar o'tkir miokard infarkt bo'ladigan bo'lsa, agar bu doim mana bu nazologik birlik bo'lib hisoblanadi va bu doim asosiy bo'lib keladi. Undan keyingisi, demak, asorati sifatida o'pka va bosh miya shishi. Demak, bu to'g'ri joyiga tushgan. Faqat bu yerda asosiy kasallik bilan fon kasalliklar joyida noto'g'ri tuzilgan va noto'g'ri yozilgan. Mana marhamat, to'g'ri qanday bo'ladi? Asosiy kasallik o'tkir miokard infarkti, uning asorati, ya'ni asosiy kasallikning asorati sifatida o'pka arteriyasi tromboemboliyasi, o'pka va bosh miya shishuvi. Bular hammasi asorat bo'lib hisoblanadi va asorat sifatida keladi. Shuning uchun ham diagnozni qo'yayotgan paytda mana shu narsalarga vrach e'tibor berishi kerak bo'ladi. Endi misol keltiramiz. Mana misol qilib, bemor 62 yoshli ayol tez yordam kasalxonasining kardiologiya bo'limiga nafas qisilishiga, pushti rangli balg'am ajraladigan nam yo'talga, bir necha soat davomida yurak sohasidagi og'riq bo'layotganligi shikoyatlari bilan keldi. E'tibor qilamiz. Qaytaraman, 62 yoshli ayol bemor
tez yordam kasalxonasının kardiyologiya bölümüge nafas kısılışı, püştü rangli balgam ajraladigan nam yutalge ve bir neçe saat davomida yurak sohbasdagi og'riq bo'layotganligi şikoyatları bilan kelib tushdi. Anamnezida demak yurak ishemik kasalligi bir yil oldin o'tkir miyokard infarkti o'tkargan bemorimiz. Ahvoli og'ir, nafas olish minutiga 36 martta. O'pkasida nam xirillash bor, yurak tovushlari bo'g'iq, ritmi to'g'ri, yurak urishi 1 minutda 130 martani tashkil etyapti. Qon bosimi 160 ga 90 millimetr simob ustuni. EKG'da, yani elektrokardiografiyada sinusli tahikardiya va onda sonda qorunchali ekstrasistoliya GIST tutami o'ng oyoqchasining to'liq blokadasi deb demak berilgan, yozib berilgan. Mana marhamat. Endi obyektiv nimalar qildik? Obyektiv tili quruq, oq qarash bilan qoplangan, qorni yumshoq, o'ng qovurg'a osti sezuvchan, jigar +3 cm'ga demak kattalashganligi aniqlanyapti. Laborator ma'lumotlariga keladigan bo'lsak, qanaqa laborator ma'lumotlar olingan? Mana marhamat, gemoglobin, eritrositlar, leykotsitlar, limfotsitlar, monotsitlar, demak eritrositlarning cho'kish tezligi, kali natri, mochevina, demak kreatinin, bilirubin, to'g'ri bilirubin va hokazolar va fibrinolitik pasayishdan fibrin miqdorining yuqoriligi mana shu narsalar laborator tekshiruvlarida aniqlanilgan va faqatgina mana shu narsalar laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazilgan. Xo'sh, shularga asoslanib davolovchi vrach tomonidan qanday davo qo'llanilgan? Mana olingan davoga e'tibor qiladigan bo'lsak, fibrinolizin, geparin, antibiotiklar, nitratlar, kali preparatlari, sidik haydovchilar demak qo'llanilgan kasalimizga, bemorimizga. Ijobiy dinamika yo'q. Ijobiy dinamika yo'q. Ko'ngil aynish, qusish, qorin dam bo'lishi, ich kelmasligi paydo bo'ldi. Diagnostik laparotomiya o'tkazildi. Xirurgik kasalliklar topilmadi. E'tibor qilamiz, diagnostik laparotomiya ham o'tkazilgan bemorda. Bemor IVLga joylashtirilgan edi. Davolashning 10-kunida gemodinamikaning tushishi va yurak faoliyatining to'xtashi natijasida o'lim holati yuz berdi. Endi bunda vrach tomonidan, ya'ni davolovchi vrach tomonidan qanaqa diagnoz qo'yildi va bemorni autopsiya qilgandan keyin patologa anatom qanaqa diagnoz qo'ydi? Diagnozlar to'g'ri keladimi bir-biriga yoki yo'qmi? Mana shu maqsadda biz aynan patologa anatomning eng birinchi vazifasi ham mana shu bo'lib hisoblanadi. Demak, bemor o'lgandan keyin bemorga vrach tomonidan qo'yilgan yakuniy tashxis to'g'ri qo'yilganmi? Agar to'g'ri qo'yilgan bo'lsa, nima uchun bemor o'lgan? O'limiga sabab nima bo'lgan? Balki boshqa holatlar bordir. Mana shu savollarga javob berish maqsadida biz patologa anatomik tekshiruv o'tkazishimiz shart va zarur bo'ladi. Va birinchi navbatda bu patologa anatomik tashxis yoki patologa anatomik tekshiruv o'tkazish o'sha davolovchi vrachlar uchun juda ko'p va keng ma'lumotlar olish imkoniyatini beradi. Undan keyin agar boshqa bir patologik holatlar bo'lgan bo'lsa-yu, davolovchi vrach bu narsalarni ko'rmagan yoki o'tkazib yuborgan bo'lsa, mana shu holatlarni ko'rib o'ziga xulosa olishiga imkoniyat beradi. Agarki biz demak patologik anatomik tekshiruv o'tkazmaydigan bo'lsa, agar demak patologik anatomik tekshiruvsiz bu ma'lumotlar o'z aksini topmaydi va davolovchi vrach bulardan xabarsiz qolib ketish ehtimol bo'ladi. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.